Ассаламу алейкум, туугандар. 31 май 2026 жыл. Сиздерге Кызыл Кия тоок базарынан кичине үзүндү көргөзүп кетели. Кайсылары канча сомдон экенин сиздер менен таанышып кетели. Чөжөлөр канча сомдон болуп атат? 80. Бар жайдарылар. Тажондорчу? Тожон 120дан берем. 120 сомдон. Канча, 3-4 күндүк экен, а? Бул 10 күндүктөр 120. Телефон номериңизди айтып коюң. 76 менен. 776 38. 38 Дагы 38 91. 38 91. Ушул номерге байланышыңыздар. Тажондор бар экен, туугандар, мынакей. Таза тажондорду 100 канча сомдон дедиңиз? 120га берем. 120 сомдон болуш экен. Ондар андан эмесе сиздерге мынакей бройлерлерди көргөзөлү. Бройлер чөжөлөр канча сомдон болуп атат? 220 сом. Канча күндүктөр булар? Булар 2 апталык. 2 апталыктар экен, туугандар, 220 сомдон экен. Байланыш телефон номерлерди айтып коюң, отправка, с отправка. 19 боюнча. Так, байланыш телефон номерлери 771 10 12 67ге байланышыңыздар, наличие бар экен, туугандар. Андан эмесе бул жерде бөдөнөлөр келиптир. Бөдөнөлөрдү дагы көргөзөлүчү. Бөдөнөлөр канча сомдон экен? Кимики бул? 80 сомдонбу? А, 180 сомдон экен, туугандар, мына. Бөдөнөлөр 180 сомдон экен. Мына караңыздар. Чоңоюп жемди тытып жеп атат. Ден соолуктары мыкты экен, туугандар. А, бул бала телефон номери билбейт экен. Кичине бала экен. Сиздер менен, тууган, Жердеш 24. Сиздер лайктан басып, комментарийлер жазып, биздин каналга катталууну унутпайсыз, туугандар. Э, мына канчадан экен булар? Кара тоокторуңуз канчадан? 1200 сомдон кара тооктор, туугандар. Мына короз 5000 экен, туугандар. Корейский. Не бул? 5000 сом экен мына дакан короз. Корейский чөжөлөр, анан бройлерлер бар экен, туугандар. Мына бройлерлер канчадан? 800, 800 сом, сойгонго даяр дейт. Мына тажондор 150 сомдон экен, туугандар, мына тажондор. Ассаламу алейкум. Мына өрдөк, эмне деген өрдөктөр булар? Жайдар канчадан? 150 сомдон өрдөктөр. Өрдөк издегендер, телефон номерлерин айтып кой. 771 менен 771 72 72 72 21. 72 21. Мына өрдөктүн баласын издегендер жайдарлар экен. Буларчы? 200. Кайсы породабы? Жайдары булар. Жайдар 200дөн камытып берет экен, туугандар. Ошол эле телефон номерге байланыша бересиздер. Ассаламу алейкум. 1000 сом, 500. 1000 сомдон, 500 сомдон тажондар бар экен. Мыналар 500 сомдон экен. Бул чоңдору уже 1000 сомдон экен, туугандар. Мына чөжөлөрчү? 160 компания. 160 сомдон кам бар экен. Телефон номерлерди айтып коюң, таксыр. 773 480 500. Байланыша бересиздер. Мынакей чоңоюп калган, өлүмдөн өткөн, кимге керек болсо шарттап коюңуздар. 24 деген YouTube каналы. 350'den. 350 сомдон, мына 500 сомдон, ошол эле телефон номерге байланышасыздар, мынакей. Охо, мынакей. Мына чөжөлөр канчадан болду адилердин? 500 сомдон. Мына мышыктар бар экен, 500 сомдон экен. 2,5 миң, 2,5 миң, 300дөн чөжөлөр. Чөжөлөр 300дөн экен, мына энелер 2,5 миңден экен. Япондор канчадан экен? 2000 ками. 2000, экөө 2000 кам бар экен. Ургач, мынабу ургач мак экен, а? Мынабу короз экен. Канчадан булар тооктор? Короз. Оптом. Оптума канча? Мен 4 сурап атам. 4000 экен. Сиздерге ушундай базар баасы менен таанышып кетти. Сиздер лайктан басып, комментарий жазып, каналга катталууну унутпайсыз. Эмеде? Коёндор канчадан болду? Бөжөктөр. 500 деп атат эгеси. 500 сомдон экен. А, болду. Дакандар канчадан бу? 5000, 1200'den 1000. 1200дөн, 1200дөн, мына 5000 экен мына короз. Баягы тартып бересиңерби? YouTube'га. Алсамбы деп атам да, иним. Да, алың да, ака. Алсамбы. Көңүлүңүзгө туура келсе алың. Баалашыңдан тарс алып коюң. Мына 5000 деп атат, 3,5 миң деп түшүп берип атат. Мына ака. Дейм да, мына В общем, үчөөнү алып атат. Үчөөнү тарс алып туңга сатып бер. Дөң үчүн. Мына 5000 деди да, 3,5 миңге берем деди. Мыналарды 1000ден берем деди. 5,5 миңге соода болду, туугандар. Экөө. Үчөө. Тооктор канчадан болду? 800 сомдон экен, туугандар. Не болду? Барака болдубу? 5,5. 5000 chiqib qo'yar. Aka, 5,5 yaxshi qilib berdim aka. Makilarni tushirib berdim aka. Dakani ham tushirib berdim. Qancha bo'ldi baho? 5,5 aytdi ular. Qancha qildi? Bitirіңіздер. 5,5. Ber. Aka, kichkina qo'shib berib beraman. Yarmiga qo'shib qo'yamiz. Aka, kichkina. 200 so'm qo'shayin, ha? Ha, ber. А, баракалла. Alloh. Короче, 5700 ga uchovi ketdi. 5700 ga. 5200 ga полностью. 5700 desang. 200, 200. 5200, ha, 5200, ha, 5200 ga ketdi. So'nim bo'ldi. Qisqasi 5,5 ming deb oxiri 5200 ga berdilar shuni. Qanchadan bu dakanlar? Sen-ku? Xo'roz 4000 ko'rib. Mana xo'roz 4000 so'm. Xo'roz 6000 ekan. Telefon nomerini aytib qo'y. Telefoning yo'qmi? 300 so'mdan oq tovuqlar bo'ldi ekan tug'anlar. Adillerlarchi? Adillerlar 1200 dan ekan tug'anlar. Bu g'ozlar kimniki bu? Parkovkada turgan. Qanchadan? 1,5 mingdan ekan. Mınalar urg'achi o'xshaydi, ha, mınavi. Mınavi, mına erkak o'xshaydi. Hozir baldar qanchadan? 500. 500 so'mdan ekan. 779 40 43 40 86 ушул номерге байланышыңыздар туугандар. Мына гоздар бар экен наличие. Теминдиктин балдары 1000 сомдон ба? 1000 сомдон болду экен. Чоңоюшуп калыптыр да, өлүмдөн өттүр да. 75 ming. 775. Кетти ана. 775. 775 канча дейсиң? 75, 75. 75 75. Кыскасы 708 менен 44. Канча? 44. 44 59 59 01. 01. Ошол телефон номерлерге байланыша бересиздер. Мына индиктин балдары бар экен туугандар. Мына индиктер канчадан болот? Бул канча? 5000. 5000. Мына индиктер 3000ге деген туугандар. Мына индиктин балдары акция болуп кетти. 850 сомдон дейт туугандар. Ана жакта 1000 сомдон дегендер, бул жерде 850 сомдон экен. Мына көрүңүздөр. Бул эмне деген породасы? Жалалабадский порода. Жалалабадский черный принцтер экен туугандар. Көрө бересиздер. Телефон номерлерди айтып коесуз. 777 777 68 68 49 49. 49 49га байланышасыздар. Булар канчадан болот? Энелери 3төн, аталары ham 3төн. 3000ден экен мына, 3000ден аталары, энелери 3000 сомдон. Ушул телефон номерге байланышкыла туугандар, наличие бар экен. Туугандар, сиздер менен мен Жердеш 24 YouTube каналы болдум. Андан нерсе сиздер лайктан басып, комментарийге жазып, биздин каналга катталып кетүүнү унутпайсыңар. Биз ушундай көргөзүп турабыз жаңылыктардан. Азыр машина базарга барабыз эми. Сак саламатта калыңыздар. Бүгүнкү репортаж кыска нуска болду туугандар. Өтө сонун. Ийгилик каалайбыз баардыгыңыздарга. Oladi, oladi.